Dubay kafesiga kimlar bilan kelasiz? Babim bilan, onam bilan. Keyin men o'zim kelaman, Lozama bilan. Dadasi keladi. Keyin men kelaman. Dubay kafesi sizga yoqadimi? Yoqadi. Nimalar ko'proq iste'mol qilasiz bu yerdan? Bu yerda nima bunaqa narsa shokoladnikidan. Мороженое, ha? Мороженое yoqadimi sizga? Nami gatti vayna lago dunani jani фонарики yajli. Lago dunani jani фонарики yajli. Ye, молодец. Hozir sizga bitta muzqaymoq sovg'a qilamiz, xo'p? Bitta Dubay kafesi zo'r deb bering. Kafles dure in Dubay kafesi zo'r deng. Dubayni kafesi zo'r, мороженое zo'r deb beradi. Hammasini bilib qo'yinglar. Hamma ajlishda bo'lib, hammasi Allohni nima chiqadi. Navoriga yana chiqdi. Ye, to'xtang. Aka, Ha. Ha, tiqib qo'ying. Gapiring. Mikrofon gapiring. Nima gap? Висалия, Невата, Паварата, Лемедина, помогать, Лемедина, помогать, Лемедина, танцевать. Voy, молодец. Bitta zo'r qilib qo'ying. Zo'r qilib qo'ying. Kelinglarni Dubayni bor, suri bor. Dubayga kelaylik. Kelinglar, kelinglarni ikkitasi Dubay ajinlikdan kelib, to'g'ri bunaqa Dubayni nima? Hashatkasi bor. Omin kelib qo'yamiz. Omin.